Assalomu alaykum, bizni kuzatayotgan birodarlar, tinchmisizlar? Anchadan beri mavzu topolmasdan video ham chiqarolmayotgandik. Charchashlar yo'qmi, tinchmisizlar? Mana begomimiz rosa, chuvalchanglarimiz rosa ko'payadigan holatda. Jayni kattaytirolmaganmiz, jayimiz yo'qligi uchun. Shu yoqda 40 kvadratcha joyda bor. Mana ichidagini ko'ringlar. Mana qaranglar. Ana chuvalchang. Ko'rinyaptimi? Ana. Mana chuvalchangni ko'ringlar. Mana shu joydagi уже tagini yeb bo'lgan. Nima aytdimdi? Ana. Ana gij chuvalchang. Endi nasib qilsa bu yil ko'paytiramiz, endi nasib qilsa bir joy bo'lib qoladi, xudo xohlasa. Bu yildan keyinga. Kim mana shu ishga qiziqadigan bo'lsa, bir qilib ko'ringlar. Yaxshi ishkan. Bunga joy kerak ekan albatta. Joy bo'lsagina qilsa bo'lar ekan. Mayli, hammanglar sog' salomat bo'linglar, tinch bo'linglar.